Bu videomuzda sizlere Ege'lerden salonumuza satıp berere gelip duran Cobalt mexanika korobka avtomobilini ko'rsatib reklama qilib beramiz. Oxirigacha ko'rib kuzatib borishlaringizni so'rab qolamiz, do'stlar. Narxi ma'qul bo'lsa, bemalol mashinamizni kelib xarid qilib ketaverasizlar. Mashinamiz ideal holatda, Ege'lerden salonumuza sotib berere keldi mashinamiz. Birgalikda ko'rib o'tamiz, do'stlar. 2015 yil ishlab chiqarilgan mashinamiz 113 ming kilometr yo'l bosgan ekan. Краска si пятно bor ekan, do'stlar. Yumshoq polon, чехол, полик, metan gaz, hamma наворот lari qilingan, tayyor holatda. Ideal состояние dagi mashinamiz bahosini, do'stlar, 99 million so'm aytadi, ustida kelishib beriladi. 35 million bilan kreditda chiqadi. Oylik to'lovi 3 million 100 ming so'mdan 3 yil muddati bo'ladi, do'stlar. Tayyor holatda Cobaltimiz, bir qator ko'rib o'tamiz. Mana, do'stlar, yumshoq polonlar установка qilingan, salon holatlarini ko'rib o'tadigan bo'lsak, чехол, полик larni zo'ridan qo'yilgan, mashinani yurgan пробег 113 ming kilometr, do'stlar. Kuzov holatlari ham ideal, hech qanday defektli joylari yo'q, tayyor holatda turibdi mashinamiz. Bagaj qismini ham sizlarga ko'rsatib o'taman, do'stlar. Kuzatishlaringiz mumkin. Tayyor holatda. Mana, do'stlar. Kuzov holatlari ideal, mashinamizda hech qanday qirilgan, chizilgan, defektli joylari yo'q, tayyor holatda. Zo'r состояние da. Bahosi 99 million so'm, ustida kelishib beriladi, do'stlar. Egalarini ham chaqiramiz. Bizlar ham sizlar taraf bo'lib savdo qilishlaringizga ko'maklashamiz. Mashinaning motor qismini ham sizlarga ko'rsatib o'taman, do'stlar. Kuzatishlaringiz mumkin. Tayyor holatda. Klapanlari ochilmagan ekan mashinamizni. Metan gazlar установка qilingan, ildizlari заводской germetiklarida turibdi, tayyor holatda. Mana, антипресс бачок lar ham zo'r holatda turibdi, mashinani holatini o'zi ko'rsatib aytib turibdi. Kelaverasiz, do'stlar, mashinamiz Bog'ot aka avtosavdo salonimizda sotuvda turadi. Kelib bemalol xarid qilib ketaverasizlar. Hammalaringizni kutib qolamiz, taklif qilib qolamiz. Pastda bizlar bilan bog'lanish uchun nomerlarni qo'yib o'taman, do'stlar. Kelsangizlar, hamma turdagi mashinalarımizdan bor. Bemalol kelib arzon kelishib savdo qilib ketaverasizlar. Sizlarda ham shunday sotiladigan mashinalaringiz bo'lsa, do'stlar, bemalol kelsangizlar bo'ladi. Kelishsak narx olamiz, kelishmasak sotib berish variantlari bor. Kelaverasiz, kutamiz.